14 yıl oldu. 14 yıl oldu. Ne çekirdiniz? 9 yıl. 25-27 iyun günleri Campus MMA Grappling sportining o'quv mashg'ulotlari Qo'rg'ontepa tumanida joylashgan kasb hunar maktabi sport zalida o'tkazildi. Bu jang turi yurtimizga 16-yil yil boshidan faoliyatimizni boshladik Surxondaryo viloyatida. Bundan keyin hozir respublikamizda 10 viloyatida bo'limlar mavjud. Andijon viloyatiga joriy yilning yanvar oyidan mana shu murabbiylar qiziqib shu sportga qiziqishini bildirib, hozir 15 ga yaqin murabbiylar faoliyat olib boryapti. Bugun mana 25-27 iyun kunlari o'quv yig'i mashg'ulotlari o'tkazganmiz. Mashg'ulotlar o'tkazimizdan maqsad joriy yilning 10-11 oktyabr kunlari Moskva shahrida Kempo MMA yo'nalishi bo'yicha Grand Prix musobaqasi bo'ladi va yana shu joriy yilning 13-14 noyabr kunlari Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg shahrida jahon chempionati musobaqasi bo'ladi. Hozirgi kunda 170 ta shogirdim bor. Ulardan 22 tasi bahorda o'tkazilgan musobaqada 8 ta kamar, 4 ta 2-chi o'rin va qolganlari 3-chi o'rin sohibi bo'lishdi, deyotgan murabbiy bu sport turi bilan. Sport turiga 4 yildan beri qatnashaman. Musobaqalarga chiqqansiz? Musobaqalarga chiqqanman, 3 karra O'zbekiston chempioni bo'ldim. Jami shu tumanlararo, viloyatlararo chempionatlar bo'ldi, musobaqalar bo'ldi, hammasiga qatnashganman. 25 ta musobaqaga qatnashganman hammasi bo'lib 3 karra O'zbekiston. Eng qiyini qaysi bo'lgan? Eng qiyini Surxondaryoda Surxondaryo viloyat hokimi Sorun uchun bo'ldi. Toshkentlik mehmonlar bilan o'tkazilayotgan o'quv mashg'ulotlari orasida mana bunday hazilkash sportchilar ham bor. 14 yil bo'ldi. 14 yil bo'ldi. Necha kirdiz? 9 ga. Bu musobaqalarga qatnashdingiz yo'qmi? Qatnashdim. Fatima Odilova, Marjona Mahmudqizi.